Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Hozir bizda algebra darsi. Keling, darsimizni yaxshi kayfiyat bilan boshlaylik. Biz qisqa ko'paytirish bo'limini o'rganmoqdamiz. Darsimizning mavzusi 2 ifoda kvadratining ayirmasi. O'quv maqsadlari: algebraik ifodalarni qisqa ko'paytirish formulalari orqali ko'paytuvchilarga ajratish. Baholash mezonlari: ta'rifdan xulosa chiqaradi, formulalarni umumlashtiradi, misollarni yechishda qo'llanadi. 2 ifoda kvadratning ayirmasi: 2 ifoda berilgan a-b va a+b ifodalarning ko'paytmasi bizda a kvadrat minus b kvadratga teng. Keltirib chiqarish uchun ikkita qalsni bir-biriga ko'paytiramiz. Shu paytda a kvadrat plus ab minus ab minus b kvadrat bo'ladi. Ab minus ab ikkalasi qisqarib ketadi va a kvadrat minus b kvadrat qoladi. Quyidagi misolni qarashtiramiz. 4-5a va 4+5a larning ko'paytmasini topishimiz kerak. Avval qavslarni ochib olamiz. Shu paytda 4 ning kvadrati minus 20a plus 20a minus 5a ning kvadrati. Bu yerda minus 20a va 20a larimiz bir-biri bilan qisqarib ketadi va quyidagi natijani olamiz: 16 minus 25a kvadrat. Aziz o'quvchilar, keling, berilgan topshiriqlarni mustaqil ravishda bajarib ko'raylik. Ya'ni sizlar ko'paytirishni bajarishingiz kerak. Topshiriqqa qo'yiladigan deskriptorlar: qisqa ko'paytirish formulasidan foydalanadi, ko'paytmani bajaradi, soddalashtirib javobini to'g'ri yozadi. Javobingizni tekshiring. Agar sizlarda ham xuddi shunday javob bo'lsa, demak, bugungi darsni a'lo darajada tushundingiz. Keyingi topshiriq: hisoblang. Javobingizni tekshiring. 30 plus 1 va 30 minus 1 larning ko'paytmasini topishingiz kerak. Uning uchun qisqa ko'paytirish formulasi bo'yicha birinchi ifodaning kvadrati minus ikkinchi ifodaning kvadrati deb yozib olasiz. Ya'ni 30 ning kvadrati minus 1 ning kvadrati. 30 ning kvadrati 900, undan 1 ni kamaytiramiz va ayirma 899 ga teng. Ikkinchi misol: 61 va 59 sonlarning ko'paytmasini topishingiz kerak. Bu yerda 61 sonini 60 va 1 sonlarning yig'indisi ko'rinishda yozib olamiz. 59 ni esa 60 va 1 sonlarning ayirmasi shaklida yozib olamiz. Qisqa ko'paytirish formulasi bo'yicha 60 ning kvadrati minus 1 ning kvadrati deb yozib olasiz. 60 ning kvadrati 3600, undan 1 ni kamaytirsak 3599 ga teng. 3-chi misol: 41 ning kvadratidan 31 ning kvadratini ayirishingiz kerak. Ko'paytuvchilarga ajratish usuli orqali 41 ga 31 ni qo'shib, unga 41 dan 31 ni ayirib ko'paytiramiz. 72 ni 10 ga ko'paytirsak 7200 hosil bo'ladi. So'nggi topshiriq: 55 ning kvadrati minus 45 ning kvadrati. Ya'ni a kvadrat minus b kvadratimiz bizda
A плюс B, A минус B формулалары арқылы оша мысалыны ішіліп шығамыз. A-ның орнында 55 тұрыпты, B-ның орнында 45. Демек, 55 ва 45-нің иғындысыны 55 ва 45-нің айырмасыға көп айтырамыз. 55-ке 45-ні қошканымызда 100, 55-нің 45-ні кәм айтканымызда 10. Иккәлі санны бір-бірге көп айтырсак, 1000 шығады. Енді есі, мұстақыл ішіні бәжәрейін. Жавабылары. Тек шүріп алейін. Әгер тоғыры бәжәрген болсаңыз, жүді құрсант мән. Құрматлы оқучылар, дәрсіміз ғам нұхайасыға етіп қалды. Бүгінгі дәрсті тапшырықларыны бәжәрген оқучыларының бәрчесіге кәтті рахмат. Бүгінгі дәрстен алған малыматларыңыз ғамда дәрске болген мұнасабатыңызны ұшбу қайта бағыланыш арқалы ифадалайын. Кейінгі дәрскәчә. Хайр, саламат болың.